Assalomu alaykum, Saroyiz kanalining hurmatli obunachilari, chorva ishqibozlari, qo'chqor ishqibozlari. Xudo xohlasa akalar, biz o'zimizni xonadonimizdagilar boqilayotgan qo'chqorlarni obzorni beramiz akalar. Qisqarog'i bir mahallik yem tayyorlash, qanday yem yeyishini qisqacha beramiz inshaalloh. Video foydali bo'lgan albatta maksimal tarzda tarqatib akalar, like bosib videoni oxirigacha ko'ring. Inshaalloh foydali video bo'ladi akalar. Xudo xohlasa bu yerda yemlarimizni ham tayyorlab qo'yganmiz. Xo'p, demak, hop, yemimizga keladigan bo'lsak akalar, arpani maydalangani kevak, ozgina juvari ham bor akalar, kilogramm akalar salkam 5 kilo mana. 5 kilo chiqadi. Xo'p, bularda akalar birinchi yarim soat oldin akalar hashagini solganmiz. Hashaklari ham hop, hashagi moshpoya, hop, yeryong'oq ozgina somondan aralashtirib qirqib berilgan. Endi akalar buni hop, yemlarini solamiz. Bir mahallik yem akalar, qisqacha yani. Xudo xohlasa. Har kim har xil tarzda boqadi akalar, biza afzallik boqadigan tarafimiz akalar yemini mana shu tarzda beramiz inshaalloh. Xo'p, xudo xohlasa, endi akalar qo'ylaringizni bu ukollarimiz akalar, xo'p, chap tarafimdagi akalar shu ichki tashqi parazitlarga akalar, bitganasiga, ichidagi kasalliklarga, qurtlarga davo bu. Xudo xohlasa 5 grammdan hop 10 oylik, 9 oylik qo'ylarga 5 grammdan qilinadi. Bu yoqdagi akalar qo'ylaringizda shamollashlari bo'lsa, shamollashlariga bunisi dori bo'ladi akalar, tezda tuzatadi xudo xohlasa. Bu qisqacha ma'lumot akalar, bilganlarga eslatma, bilmaganlarga akalar foydali ma'lumot. Albatta buni ham veterinariya doktorlarga chaqirib qilasiz. O'zingiz qiladigan bo'lsangiz, o'zingiz qiladigan bo'lsangiz akalar ozgina xavfli bo'lishi mumkin. Akalar, demak bu qo'ylarimiz o'zi hashagini yeb bo'ladi. Demak, yemlarimizni solamiz akalar. Xo'p, akalar, endi oxirini tozalaveramiz. Yem berishdan oldin qolgan mushuklarni tozalaveramiz. Mana bu tozalik yaxshi akalar. Qo'ylaringizga yaxshilab akalar mehr berib boqsangiz, parvarish qilsangiz albatta yaxshi bo'ladi. Bu faqat mushuk emas akalar, ichida ozgina aqa-baqa yurganda go'nglari ham tushib qolgan ichlarida. Shularni ham tozalab tashlaymiz xudo xohlasa. Qani endi yem berishga tayyor. Mana yemni ham ko'rsatib qo'ying. Mana akalar, xudo xohlasa qo'ylarimiz yemlarni maza qilib yeyishyapti. Mana shu jetiga bittadan like bosib qo'yasizlar. Endi o'tirib olib tomosha qilsangiz, mazza qilib. Mana akalar, xudo xohlasa. Bugungi qisqacha videomiz shu haqida bo'ldi akalar. Video foydali bo'lgan bo'lsa, bir dondan like bosib, kanalda mehmon bo'lsangiz obuna bo'lib qo'yasiz. Akalar, uy sharoitida oddiy syomka bo'ldi. Video davomida xato kamchiliklar bo'lgan bo'lsa, albatta uzr so'raymiz. Kanalimiz xudo xohlasa yangi, o'zim ham yangiman. Albatta qo'llab-quvvatlab maksimal darajada videoni tarqatib, yaqinlarga, qo'y boqadigan tanishlarga jo'natib qo'yaverasizlar xudo xohlasa. Biz videolarimizni shu joyda yakunlaymiz. Keyingi videolarimizda ko'rishguncha salomat bo'ling.